Ramazon oyi bu oylar sultoni, mehrlar u savobning asl makoni. Barakali ne'matli erur har oni. Ramazon oyingiz muborak bo'lsin. Ro'za bizga o'rgatar sabr shukrni. Qancha qancha hikmat u qancha zikrni. Yaqinlardan ayamang o'sha mehrni. Ramazon oyingiz muborak bo'lsin. Muborak bo'lsin, muborak bo'lsin. Ramazon sizga muborak bo'lsin. Xonadoningiz, ul makoningiz fayzlarga to'lsin, ey, fayzlarga to'lsin.